Ассалому алайкум. Касе бор дора, марҳамат, ширкати Нозимҷона тавсия мекунем. Аз Москва ва Московская область бора қабул мекунанд, зудтар, осонтар бурда мерасонанд. Номеро ҳаста, бачаҳо, занг задан гиред, 24 соат хизматма. Хуллас, ай номи канали мо занг мезанем, скидкара қабул мекунем. Нигоҳ кунед, чизе бор дошта бошед, бемалол, нотарсида занг занед, бурда мерасонам. Шаҳри Нав, Ҳисор, Кӯлоб, Душанбе, Регар, фарқ надор, любой ҷо, Ёвон, Данғара, тамоми Тоҷикистон бурда мерасонам. Бачаҳо, бемалол занг занед. Ассалому алайкум. Чипта дар кор бошад, марҳамат, номеро ба занг занед. Авиабилет, любой направление, нархи арзон. Аз канали Усмон Регар занг занед, скидкара қабул кунед, нархи даст. 450ga, baq aka. Nechi qildi savdosini? Nechi qildi? 12 qilgan. Ke, u baq aka. 12 000 savdo. Nechi qilyapti buni? Ana. 10,5 000 savdo kerak edi. 12,5 000 savdo. Tish yorganmi? Yormagan. Hali yormaganda bo'lmasa qirg'oqqa so'ysa bo'lar. Jamaloq buni nechi qildi? Buni 10 000 qilosi. Ha, bermadilar. 11 bo'lsa. Ana 10 000 savdo karaga 11 000 bo'sham aytyapti. Mana bu ho'kizchalar. Барои qurbonӣ мешавад, бачаҳо, 12 боло savdo. Ana. Bugun ho'kiz bozori arzon. Baqa bozor arzon shudagi imro'z. Kelaverasizlar, akalar. Avjiga bozorni ko'rasizlar. Tars tarsda like bo'lsalaring tamom. Dandon do'rar ekan kafondagi. Bu tish yorgan. Hozir bitta uni savdosi ketyapti, adashmasam alani. Bu ham to'lib ketgan. 18 000, 13 000 savdo qilishyapti. Bozor nechi qiluvdi sahar? Bozor 14 100 qiladi. Ha, 14 usat keragi, 14 100 ham qilingan. Tish yorgan. Mana. Like bosib qo'yasizlar mana. Bozor jonoz. 14 000 desa savdo keragi edi aynan. 14 200 qilgan. Xullas akalar, 15 dan nari savdosi bor. A buyog'ini ko'rsalaring, buyog'i izi baland. Hamma joy to'la. iPhone'da yo'l savdo keragi. Buni nechi qildi buni savdosi? Ha, 14 000. Tish yorgan. Yorgan akalar, tish yorgan. 14 000 qilgan. Assortiment berganmi? Nechta? Buni hozir oldik. 13 250 bor. 13 250. 13250 giriftaga. Tish yorgan. Yo'q. Yormagan ekan akalar, bo'la hali boqishga. 17 000 qilyapti. Buni 17 000 savdo. 17 000 qilyapti. Shunday qarasang ketaverasizlar. Hozir qarang qilamiz. Nech pul bu? Muomalasi nech pul? 17 dan yuqori. Ya 17 ni o'zi. Xullas akalar, kelasida muomala qilib beramiz deydi. 16 sesa savdo kerak. Tish yorgan ha bu. Bosdim oyog'ingni. Akalar, bu ham tish yorgan. Qiroliqqa so'ysalaring bo'ladi deyapti. Inshaalloh. Ana. 13 900. Cho'rnizda, senza nisaf kerak edi. Oldingi bozor kelganga olib ketardi. Yo'q, e? 15 ga ham bo'lardi oldingi bozor. Mana shuncha g'unojimni unaqa 13 000 qilib bermadim. Akalar, bugun arzon deyapti. Bugun arzon. Xullas akalar, mana ko'm-ko'k, bir qulog'i yo'q. Lekin bo'ladi yaxshi. Badani ya ko'm-ko'k. 16 60 savdo. 16 600 qilyapti ekan. Kabutda bu. Lekin muomala qilib beraman deydi. Savdo pishib qolgan ekan akalar mana. Savdo pishgan, egasi pishmayapti. Turishini qaranglar buni mana. Ko'm-ko'k. 16 600 qilyapti. 13 700 qilyapti, tish yorgan. Senza afsa savdo. Buni akalar boqish kerakda xullas. Borasizlar, boqasizlar, maza. Inshaalloh bir 3 oy 4 oy zingillaydi keyin. Bunidan darkorda. Chunki tish yorgan bo'lsa yetiladi, 2 yashardan nari bag'i boqaverasizlar. Ana beram turishini mana ko'ribsizlar mana. Bu savdo qildimi? 12,5. 12,5 karaga 12 500 qilgan berilmagan. Ana. Moliga qarab savdo qilib olaverasizlar, xudo xolasa. Bemalol. Nech pul bo'ldi bu? Savdo nima deydi? Sen zaynimda savdo. Qaragi. Ko'ringlar mana. Uchta bo'lmaydi. Savdosi bu. Nechi qildi buni? 13,5. Sen zayni emas o savdo keragi. Buni nechi qildi hojim? Buni ham 13,5. Bu ham 13,5 mana. Bitta, ikkita. Bitta like bosasizlar. Uni nechi qildi? 12,5. 12,5 qilibdi uni. Mana. Dvozayni emas o'sha savdoni. 12,500 savdo keragida. Buni qaranglar. Turishini arzon-da. Bu susda bozor. Bular kimdan endi? Nechta? Bu ikkovi. Savdosi bormi? Nechi qildi? 17,200dan qilyapti. Ana. Abda disadi savdo dora bacho. Endi mol bilan molni farqi bor. Ho'kiz bilan ho'kiz farqi bor bacho. Farq dorada biqqaga biqqa. Endi abda disadi savdo dora. Ana. Ina holi gisala biday bacho. Har dam ya sirqa kan yo'q kerak o'sha. Ik rang karpat ay u. Buli ham zo'r, inshaalloh bulisi ham zo'r. Desalaring chiroyli muomala qilib berib, laydan bosasizlar ana, kelinglar. Bular savdo bu. 12,200 kelgandi. O'zi desa savdo kerak. Ana. Ho'kizlar bular, ho'kiz, baqa bozor. Xullas bacho. Чорта я ҷоя 61,000 мекунам. Намедонам ё савдо дора, ё нархша. Qanisi? Zo'r tijmi? Zo'rmi? Reklama qildingizmi? Bunimi? Shunday aytamanda. Mana akalar, obor boqasiz lekin. Buni so'yay deb maslahat bera olmaymiz u. Buni boqinglar deb maslahat beramiz lekin. Faqat bunidan darkor. Sho'rda darxondagi nechi 12 qilgandimi? 14 baho qo'ygan lekin. Moli original mana bacho, bemalol. Yakda se чорта. Unaga 61 savdo turaman. Ина ҳамаша. 61,000 сомонӣ савдо караган. Маса ёкиде. Чорта яҷоя оптум. Андаря. Мулои бақувваттари мулои нағз. Агар ягон харидор ҷазман боша марҳамат. Як бор омода бинед харидорӣ кунед. Харидори мо мана. Ҳозир ишта. Ko'ringlar mana.